Apple va Google ayrim iPhone'lardagi koronavirus kontaktini kuzatuvchi dasturiy ta'minot bilan bog'liq muammoga yechim topganini aytmoqda. Bu yangilik davlatlar kim koronavirusga chalingan shaxslar bilan aloqada bo'lganini aniqlay olishini anglatadi. Taniqli olimlardan biri buni keskin o'zgarish lahzasi deya atagan. Apple va Google uchun noxush yangilik ham bor. Video o'yinlar noshiri bo'lmish Ubisoft, Google va Apple o'z ilova do'konlarida sotgan Area F2 o'yini yuzasidan kompaniyalarni sudga tortmoqda. Ubisoft Area F2 o'zining Rainbow Six Siege o'yinining deyarli aniq nusxasi ekanini da'vo qilmoqda. Shuningdek, Ubisoft o'yinni ishlab chiqargan Ejoy kompaniyasini ham sudga bergan. Dronlar yurak xurujiga uchragan insonlarga zudlik bilan tibbiy jihozlar yetkazib berib, ularning hayotini saqlab qola oladimi? Shvetsiyadagi Evedron kompaniyasi elektr toki yordamida yurak urishini normallashtiradigan defibrillyatorlarni dronlar orqali yetkazishni sinovdan o'tkazmoqda. Boston Dynamics tomonidan ishlab chiqilgan robot it ko'p ishlarni bajarib keladi. Singapurda ijtimoiy masofaga amal qilinishini nazorat etish shular jumlasidan. Endilikda Yangi Zelandiyada joylashgan Rokus firmasi robot it qo'ylarga cho'ponlik qila olishi mumkinligini ham namoyish etdi.